Дарион, и с Маненой самой красивой исполнительницу Манзуру. Thank you very much, dear friends.
It was all possible because of you. Thank you for coming. We really enjoyed the night, and I hope that you also enjoyed the night just as much as we did. Now, just to finish the evening, I'd like to give the word to the man who made it all possible. Where's the man? Where's the man? Mr. Man. Assalamu alaikum. Vatan, mana fikrimcha bizni oq yurib oq qaragan diyorimizning tarbiyasi kuchliligidan mana shunaqa go'zal bir mana shunaqa esda qoladigan bayram uyushtirishga harakat qildik. Qattiqqonapman. Bayramimizga bitta biz emas, balki ancha odamlar mehnat ketdi. Shu jumladan mana bizani Britaniya o'zbek jamiyati do'stlarimiz bilan birga hamkorlikda bizlarni kelish qilamiz yo'llarida mana shu bayramimizni asrlaydi. Avvalo bizni hurmat qilib, bizni bir og'iz so'zimizga munosabatimizga odinolarga olib kirib, mana shu davrga kelgan har biringiz uchun kattakon rahmat. Rahmat! Bu millatni dunyoga tanitishda yordam berayotganingiz uchun katta rahmat. Sog'inglar, loyim, qo'qonisiz bu yog'iga bayramlarimizga ulanib ketadi degan fikrdaman. Chunki juda chiroyli bo'ldi bugun kechamiz. Qolaversa, bizani san'atkorlarimizga katta-katta rahmat. Mana shunday yoshlarni qo'llab-quvvatlab bizni oldimizga bayram uchun kelishganingiz uchun. Va mana shu kechamizga o'z hissasini qo'shgan shoshu o'z saytiga Jasur Amroyevga o'z minnatdorchiligim bildirib qolaman. Jasurbek sog' bo'ling sizlar. Katta rahmat kelganingiz uchun salomat bo'linglar. Xudo xohlasa yana sizlar bilan ko'rishamiz degan umiddamiz. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Я очень рада, что этот концерт прошел отлично, так как мы ожидали, даже лучше. Я вообще, честно говоря, так не ожидала, что никогда не думала, что артисты с моей родины, мои любимые артисты, будут приходить в Лондон и будут петь для нас.